Videoni boshlashdan oldin kanalga obuna bo'lib qo'yinglar va videoga like bosib qo'yinglar. Buni bo'lmasam ket. Hammalaringga assalomu alaykum, men sizlar bilan Grinch Minecraft. Bugungi videosida biz mana bu katta skyblockga o'xshaydigan bloklarda survival qilamiz. Mana bu meni ukam, plus endi mana buni qilaveramiz. No, bu narsalar bo'ladi. Nima chiqib ketdingmi? Boshqatdan kirchi. To'xtab turinglar. 1 minut do'stlar, men hozir chicha o'yinda g'alatiroq bug bo'ldi. Ukam telefon qatyapti turadi. Hozir 1 minut. Plus men o'zim survival qilib turaveraman. Mana hozir ukamniki ham kiryapti. Plus eng birinchi bo'lib biz survivalda taxtali joydan kirishimiz kerak. Taxtali joydan boshlaymiz. Ukam skini ko'rindi, kiryapti. Xo'sh, biz qayerga birinchi bu tarafga borishimiz kerak. Xullas, men uy hozir tushib ketardim. Ya tushib ketdingmi? O'g'ri tushib ketdim. Xullas, ukam kirdi. Mana bu выживание davom ettiramiz. Jasurbek, sen nima ol? Ley, gras. Bu mollarni ko'paytiramiz sal. Mollar ko'paytiramiz desa. Xullas, bizda mana bu baxtga qarshi mana bu narsa paydo bo'ldi bizni qo'limizda. Xullas, mana bu qo'lqop har xil moblarga aylanishimizda yordamlashadi. O'tiramiz, ustiga bosib turamiz va molga aylanamiz. Yo, odamga aylanib turib o'yinimizni boshlaymiz. Yana chiqib ketdimi? Seniki ot oryapti shekilli. To'xtay, mashinada paydo bo'laman. Voy, tushib ketdim. Yaxshiyamki keb inventorda yoqib qo'yganman. Voy, bilmaysizlar qanaqa azobligini, yiqilib tush botlarga o'xshab. Xullas, obunachilar bu narsani ko'proq, xullas bu video skyblock haqida bo'lishi kerak edi. Ashuni bos, endi kiradi. Sen kirib chiqib yurar ekanda. Mobga aylanmayman, o'ltirib qo'ysam mendan emas. Xullas, jicha qoldi, jicha. Siz daraxt choqib turing. Daraxt o'zi ham kerak emas, mana bular bor. O'sha. Biz birinchi verstak yasab olishimiz kerak. Xullas, bitta mod o'rnatilgan bunga ham, ikkita mod o'rnatganmiz. Bo'lmasam oddiy, xullas qiziq obunachilar bunga ikkita juda ham qiziq modlarni o'rnatganmiz. Bo'lmasam juda ham zerikarli bo'lib qolardi. Bunga juda ham qiziqarli bo'lgan yovuz moblardan epik narsalar va yovuz moblardan epik narsalar va mana bunday hayvonga aylanadigan mod qo'shganmiz. Menga kel, xullas men hozir nima olaman? Biz birinchi bolta yasab olishimiz kerak biz. Ikkita tayoqchaga. Hozir kirka kerak emas. Sen bolta yasashing kerak. Bolta yasab ol birinchi. Obunachilar ukam unchalik bilmaydi Minecraftda, o'sha uchun. Yana chiqib ketdi. Bitta o'zim выживание qilsam g'alatiroq bo'lib qoladi. Sen ukamni ham qo'shaman deyapman. Ay, uy. Ana yaxshi. Yo, qayerdan kelib qolding? Ye, qochish kerak. Bo'ldi. Shit, o'lib ketdim. Obunachilar, sizlar kimgasizlar? Mana men nimagaman? Yo'q, skeletgaman. Yaramas ekan. Ochilib olamiz. Davay, davay. Chigit, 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 chigit. Ana, u yedi, uy, uy, 5 ta oltin, 5 ta oltin, 5 ta oltin blok. 5 ta oltin blok oldim. Endi hamma narsamiz oltindan bo'ladi. Qani? Voy, men aytaman men. Yana chiqib ketsam endi Versak biz. tashlang. Mana versakni qo'ydim. Plus oltin narsalar yasayman. Voy, bu taxta tashlaydi. O'zimga taxta. Mana uni ol. Nima u? Nima berdingiz? Hozir to'dabdi. Taxta Xohlagan narsalaringni yasa olasan, oltin tashiyman. Mana, mana. Mana. Yo'q, menga u kerak. bo'ldi. Men ber mana. I, Ber. bu o'rtasini ber. Birinchi ovqat kerak bizga. Bizga oltindan narsalar. Shlampa, Taxta keyin ishton. Voy, vo. Bolalar qaranglar, u kachokligimni, voy. Dahshat kachok bo'lib turibdi, ana. Xullas, endi Dahshat darajamizni ko'paytiramiz. Ishton. I, ishton. Eng ko'p senga tushib qoldi. I. Yo'q, nima qilyapsan? O'zingiz beraman o'zingiz. Biz tapichka ham yasa olamiz. Xullas, endi davay, davay. Endi oltin bitta ortib qoldi. Oltin bitta? Ha, bitta ortib qoldi. Kurak yasamoqchi edim. U menga qo'ylar bor. Ber mana oltinni. Men tashlayman. Davay, tasha, tasha. Tashladim. Oldingizmi? Xullas, qo'ylar, qo'y, qo'y nima qilamiz? Qo'y ko'paytiramiz. Birinchi o'zimizga ovqat yasaymiz. Versak qo'yganmisiz? Voy. Xullas, o'rganib ketamiz. Tirik qolish muammo-yu. Xullas, men hozir qo'ylar qo'yaman, o'ltirib qo'ymaysan. Ovqat kerak bizga. Qo'y topib oldim. Mana. Qayerdan qo'ydi? Tadan tadan. Bolachasi bor, mana kerak, chichqoq. Sen katta qilamiz. Ana katta bo'ldi. Qani? Katta bo'ldingmi? Bacha nimada bo'lishi kerak? Mana bolaga aylan. Suv, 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 suv. Suvga tush. I, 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 chopib yuborish kerak, chopib yuborish kerak. Sindirish kerak mana uni. I, o'lib qoldi. O'ltirma, ha? Nimaga o'ltirasan, ha? Xullas. Yo, ovqatlantirib turib. I, arexo paydo bo'ldi. Monetga borish kerak, kuchayib olib. Menda ko'mir blok bor ekan. Men qayerga borishni bilaman mana. Hozir sudab tur. Men ko'mir topdim, topdim. Hozir yurgin vey. Manaqa men yonimda yurgin. Xo'sh. Qayerda? Menda birinchi men Sen qo'y nima yuribsan? Somon olay. Somon yo'q-ku. Somon yo'q, menda somon. Xullas, umuman ko'rinmayapti. Mana menda fakel bor. Yo'q, menga uzoq ko'rinmayapti. Och, och qo'y. Davay, davay. Kel. Yetti. Men seni och tursam men chiqarmayapti. tushib ketdi. Voy do'stlar, men tushib ketaveraman-ku. Ajab bo'lmas. Yaxshi seni chiqib ketma. O'ldim men cho'ta. Ertalab qovurish kerak, tezroq chat pat ishla. Chat ishlatib turib ertalab qil. Kim bu? O't qoch. Men ishlat ertalab qilaman. Voy Xudoga shukr. Nima tushdi? Nima tushdi? Men xafa qilib qo'ydim, Tajon, nima tushdi? Ber manaqa ber kulaydi. Ber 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 ber. Ber ber ber. Qizillangan ekan. Ber ber kulaydi. Xullas, hop temir diyoniga borishimiz kerak. Do'stlar, temir diyoniga borishimiz kerak. Bel kuraging berib tur, bel kuragingni. Ikkita bel kurak. Berib tur, bel kuragingni. Ber ber ber. Давай. Demak, yer ko'li. Xullas, bir stak bo'ldi menda. Hop, TNT'ning yoniga borishimiz kerak. TNT'ni? Tushib ketdim. Mencha tushib ketaveraman. Xullas, video uzoq bo'lib ketyapti do'stlar. Video uzoq bo'lsa ham mazza qilib ko'rishinglarga yaroqli bo'lyapti degan umiddaman. Hali sizni obunachilaringiz ko'paysin. Do'stlar, bu obunachilar juda ham katta. Kam. Do'stlar, juda ham obunachilarimiz kam. O'shaning uchun kanalimiz rivojiga katta hissa qo'shgan bo'lasizlar. Bitta-bittadan obuna bo'lib qo'yinglar. Davay, bedrock bor ekan mana yerda. Sindi. Menga oltiningdan bormidi? Ha, bitta bu. To'xta. Qara. Menga qara, menga qara. Menga ko'zimga qara. Mana, xullas, uni joyga borib, o'sha yerdan menga taxta kovlab kelib ber. Men hozir verstak kerak menga. Verstak o'ziroq kerak. Taxta kovlasang ham yaxshiroq. Siz nima qilyapsiz hozir? Ay. Siz nima? Ana tushib ketdi. Men ham tushib ketdim. Xullas, tug'ilish orolni tug'ilamiz. Tezroq, tezroq. Tushib ketgani bu men bir. Davay. Taxta kunlar. Men bilmay qo'yapman. Ko'rmaysan. Mana ismimizni o'chirib qo'yganmiz. Ismimiz kerak emas. Nimaga kerak? Bu ismimiz nimaga kerak? Taxta qolish kerak. Mana Verstak ol, verstak ol. Mana bo'ldi, men o'yim. Fakirlarda olay fakir. Hiç ketasan ve qo'y. Xo'sh, men Baki. Be. Ana non tashlang. Qozoq emas. Ekan. Somon tashlang, somon. Hech ketasan. Oltin olmay ko'ryapman. Borish kerak uni olmos blokka. O'ltirma hech qaysi. O'ltiraver, hech narsa qilmaydi. Olmos blokka boraman men. Siz qayerdasiz? Qaysi olmos blok? Ana, alita olmos blok to'la. Au. Nima qilasan? Birinchi temirga borish kerak. Qayerdasan? Men pastdaman. To'g'ringdaman. Men ketaman. Honi men o'lding. Ikkita qo'y seni yoningda qarab turibdi. Siz qo'ymadingiz. Xullas, temir blok qayerda? Bizda nima bor? Qani temir blok? Qani be? Mana bu temir blok. Qaysi? Mana bu. TNT, TNT turibdi-yu mana. Ha. O'shani yoniga boramiz. Voy, tushib ketganimda yana. Sen shukr qil, chiqib ketmadi o'yin. Ot o'ryapti Minecraftni. Xullas, baribir o'zlaring meni yaxshi ko'rasizlar. O'shaning shu TNT hammasi TNT bo'lyapti. TNT portlatamiz. Men tushib ketamanmi? Xullas, temir topish kerak nima bu? Qilmang. Men qaytaman. Qaytasan? Tushib ketdim. Men o'ldim. Yana temir blok, temir blok. Qani temir blok? Uy, mana temir blokim meni. Nechta topdingiz? Bilmayman, trillion million bo'lsa kerak. Men sizni Qani? Million, million. Tosh topish kerak endi, toshni yoniga bor. Men tosh olib kelaman, siz chiq o'tiring. Tushib ketdim. Sen yomon qichiq bolaga o'xshayapsan. Bu tez-tez Tosh qayerda bor ekan? Voy, to'g'rimizda tosh bor ekan. Shu uy o'lib olishimga sal qoldi. Xullas, endi verstakchamiz bor. Mana bitta tosh to'g'rilash. Tushib ketdim. Sen yomon tushib ketyapsan bola. Men o'ldim. Xullas. Voy. Nima qildingiz? Bo'ldi. Taxta kirka. Bo'ldi. Bunday turib, Qo'ymiz. bunday qilamiz. Bo'ldi. Orqangizda yondirmang. Qani? Ve sen bakiga. TNT'da olmoslar yo'q ekan. Bitta temir bormi? O sen qayerdasan? Men aqizim. Qani sarqam? Yanadik. Men hozir qayerdan topdim? Mana temir. Xo'sh. Mana tosh bloklardan temir chiqadimi? Tosh bloklardan temir chiqqan qayerda ko'ryapsiz? Yo'q. Ala rasm. Ana. Ana temir. Ana. Qani? Ana. Ha, men temir blokka o'layapman, sen temirga o'laguncha. Men nima blok o'layapman? Sen oddiy temir. Temir bilan temir. Olmos. Tayma, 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 qayerdasan? To'xta. Tayma deyapman men senga. Beraman, beraman. Olmos topilmayapti. Tayma, tayma, hozir yoningga boraman. Temir. Voy, jim tur, tayma olmosga. Temir, temir tashlayman hozir senga. Jim tursang. Versak. Xo'sh. Taxta bor. Taqir. Go'sht bor menda, go'sht. Bo'ldi, menda hamma narsa. Mana shu yerda. Nima to'qqizta Senga buyursin. Me. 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 Nima beryapsiz? Bitta olmoscham bor. Ana, bitta olmoscham bor. Xullas, do'stlar, nihoyat olmosga erishdik. Oxirgi lahzalarda. Lahzalar, lahzalar. Menga rahmat deng. Qayerda sen yoningga borasan nima? Ketdik. Xullas, olmos qayerda edi? Olmos qayerdan ko'ruvding? Mana shu yerda ko'ruvdim. Yerda temirlar. Oddiy temirchalar. Yo'q, boshqa joydan olmos. Haligi olmos bloklar turadi-yu. U boshqa joydan ko'ruvding ish. Hali olmos. Bitta o'lib bitta sakrab. Mana uni Chiqib ketdi. Men o'lmasligim kerakmikin senga? O'lmang. Xo'sh. Ya bitta yotoq kerak. Ho, qo'ylardan chopib kelaman. Voy. To'xta, kirib olar sen. Siz Menga temir kerak edi. To'xta. Siz o'lmasligingiz kerak. To'xta. Xullas. Temir kerak edi menga. Xo'sh. Sen hozir friends kirmayapti. Nima? Bo'ldi. Kir. Siz Xo'sh. Menga hozir sen menga hozir temir kerak-da. Sen men hozir bular chopib borsam o'lib ketishadi. Endi hozir temir yo'q o'shaning uchun. Yotoq yasayman. Yotoq ikkita yasab turing. Loy. Ha, menga temir kerak o'shaning uchun. Yotoqqa temir kerak. Temir menda bor. O'sha temir sen kirgin. Uni qara. Fakelim bor. Mana uni qara sen. Vey, qara. Ve, mana bu modam bor menda. Qara. Jasurbek qaragin. Uni qara. Mana. Arqamda qalqon. Xo'sh. Siz balki Sen o'zing, o'zing nima qil? Meni yonimga teleport qil. Meni yonimga kel. Keyin menga temiringni tasha. Hammasini. Ha, hammasini. Hammasini tashaver, hech narsa qilmay. Menga kerak. Oling. Bo'ldi. Qani? Versak. Qo'ying versak. Bu qayerga qo'yasan? Qani versak? Hozir bir minut. Yasaman. Qani qo'ychalarim? Bu chunki qo'rqmang, hech narsa bo'lmaydi. Meni bilasizlar, mani yaxshi ko'rishimni olmasdi. Qo'yma aytgan, ey, Oltin. verstakni. O oltinni, oltin sariq rangda o'shani ukam yaxshi ko'radi oltin. Hozir yotoq kerakmi? Taxta bering menga. Ha, birinchi yotoq yasa olaylik, yotoqsiz. Taxtajonlar, tezroq bering, taxtajonlar. Hozir senga yotoq yasab beraman. Maza qilib yasab. Ma, shu hozir bitta uxlab turaveramiz. Oldingmi? Oldim, oldim. Ketdik, ey. Ketdik. Mana, uxlab turma. Ha, bo'pti, uxlab turaveramiz. Davay, videoni davom ettiramiz. Do'stlar, bizning 3-kunimizga ham yetib keldik. Biz videoni davom ettirishga olg'a. Menga qarachi. Meni yonimga. Videoni bor davom ettiramiz. Qani bo'lmasam ketdi. Ne yotog'ingda ol. Bilasiz, bo'lmasam biz ketdik. Xo'sh, biz endi ana bu tomonga yo'l ochishimiz kerak. Siz oqligingizga Oq rangda bu oq temirda bo'lganingizga ko'rolmayapman sizni. Taxta kerak menga. Yana zombichalar mana shu yerga yig'ilib qolishibdi. O'ldirmay turing, menga ham kerak zombi. Давай. O'ta normal. Qaytasi. Yaxshi. So'zlar so'qajonlar. Xo'sh. Bizga kerak bo'lmagan, umuman kerak bo'lmagan narsalar tashlab İyi, menga taxta kerak edi-yu. Men nimaga taxta chopay? Bizda xo'sh. Tushib ketmaymi? Voy, olmos, olmos, yaxshi, yaxshi. Bizda ovqat bor, 31 ta. Voy! Uyni buzib tashlaveray. Qaysi uydi? Mana bu. Qaysi? Xohlasang buz. Urachilar, obunachilar, bemalol. Ukamda kanal yo'q, o'shaning uchun sizlarni obunachim Bir stak men deydimi? Xo'sh, versak menda. Hozir qilamiz. Olmos narsalar yasa olaylik. Hozir bir stak yasab Bo'ldi. qo'yay. Xo'sh, endi temir narsalarimizni tashlab yuboramiz. Temir kerak bo'ladi. Bo'ldi, mana ol olmos nimalarimiz Endi biz грязь, ya'ni o'zbekchasi yolinganda loy. Loy kovlashimiz kerak. Ikkita, uchta, qanchalik qanchalik ko'p bo'lsa, shunchalik yaxshi. Qanday qilib deysiz? Xullas, aytganda yasarib va o'rtamga qo'yib. Orqangga qo'y. O, qo'ya olasan. Qanaqa qilib? Olib tashlaydi. Yo'q, qo'ya olmasang. Qo'ling bor. Ikki stakmi, uch stakmi, qanchalik ko'p bo'lsa shunchalik yaxshi. Borishimiz kerak o'sha. Maqsadimiz, ikkinchi maqsadimiz o'sha. O'sha, o'sha. Biz TNTdan keyin qanday qilib bo'ldik? Tushib ketdi. Tezroq respawnni bos. Biz judayam ko'p harakat qildik. Kandik o'zim o'zimizga. O'zimizga qaytasiz bloki. Qanaqa bloklar? Cringe. Bas, menga teleport qilsang bilib olasan. Xo'sh. Chi, voy, tushib ketdimi? Rahmat yo'l qo'yganingiz uchun. Voy, sen ham tushib ketding. Voy, E, bag'da bas. Nima bo'ldi? Mazza ekanmi yiqilib tushish? Yana yiqilib tushdim. Baleta. Voy, voy. Evet. Daraxtni nima qilaman? Aslida balet o'tiribman. Ustida. O'tirmasdan meni yonimga kel. Mehnat qilasan. Yi, tushib ketdim yana. Meni yonimga borma. E, o'lib ketaman. Bo'ldi. Mana. Ye. Xullas, ye baby. Qanaqa qiladi? Mana do'stlar, biz 3-maqsadimizga ham erishdik. Mana xullas oltin blokka ham keldik. Esinglarda tutinglar, bizni 3-maqsadimiz oltin blokka kelish. Oltin blokka kelishidi. Xullas juda ham ko'p urindik va maqsadimizga erishdik do'stlar. Maqsadimizga erishdik oxiri va videoni tugatishga tayyor bo'lib turamiz. Ja qatyapti. Zertga qo'ydim. Oh. Olmos narsalaring yo'qmi? Yomon qatib ketyapti. Qanchalik olmos narsalar ko'p bo'lsa, shunchalik. Enderman basharasiga qaraylik. Sen urush uchun bo'ldi. Ja. To'g'rilab qo'ychak. Bo'ldi. Xullas. Yo, olmos blok olib ketdik. Yaxshimi, tugatdikmi? Xullas, biz endi videoni tugatmoqchimiz. Hozir videoni tugatamiz. Mana olmoslar. X-tak bo'ldi olmosim. Senda mana yerstak qo'yamiz. Hamma narsamiz full olmos bo'lgandan keyin videoni tugatamiz. Yonimga kelgan sen olmos tak beraman. Videoni tugatyapman-ki. Yonimga kel. Sizlar agar o'zim boshga nima bular? Jasur, Jasur qara. Men senga. Olmosni qara, uni. Mana. Hamma narsani olmos qilib, keyin videoni tugatamiz tezroq. Roppa rosa yarim soat bo'ldi. Yep. Biz nima qilishimiz kerak? Bo'ldi, tezroq videoni tugatyapmiz. Pishton tezroq yasa. Pishton yasayapsanmi? Men shu senga o'zim pishton bermasam. Olmos pishton. Mana, mana, ol. Ol. Narsangiz arq endi olmos botishgali turibdi. Tapchika. O'tishga deyapti. Bo'ldingmi? Bo'ldingmi? Mana bo'ldi. Mekka ke endi. Mekka ke. Yana ol bo'ldi, kelma. Xullas, Mekka ke. Do'stlar, bugungi videomiz birinchi qismi tamom. Ikkinchi qismiga, ikkinchi bugungi videomizda ikkinchi qismida va nihoyat ikkinchi qismida Netherga portal qurib, o'sha yerda выживание qilib ko'ramiz. Bo'lmasam biz videoni tugatdik. Xayr, salom, sog' salomat bo'linglar do'stlarim. Sizlar bilan Grinch Minecraft bo'ldi.